Grupa, sizlar borib kutib olinglar. Davlat xavfsizlik xizmatining Farg'ona viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan ichki ishlar organlarini jalb qilgan holda o'tkazilgan tezkor tadbirda Hizbut Tahrir diniy ekstremistik tashkilotining yashirin guruhi fosh etildi. Xususan, Qo'qon shahrida yashovchi 1962-yilda tug'ilgan muqaddam Hizbut Tahrir tashkilotiga a'zo bo'lib, Jinoyat kodeksining 159 va 244 prim 1 va prim 2 moddalarida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganligi uchun 2000-2019-yillarda ozodlikdan mahrum qilish jazosini o'tagan shaxs o'z xatolaridan to'g'ri xulosa chiqarmasdan yana jinoyat yo'liga kiradi. U 1965-1971 yillar oralig'ida tug'ilgan 4 nafar fuqaroni jalb qilgan holda noqonuniy guruh tuzadi. 2024-2025 yillar davomida Qo'qon shahridagi choyxona va oshxonalarda o'tkazilgan o'zaro yig'inlarda ular Hizbut Tahrir g'oyalarini O'zbekistonga olib kirilishini, ushbu tashkilot tomonidan chop etilgan kitob va jurnallarda ifodalangan aqidaparastlikni, xalifalik davlati qurish g'oyalarini qo'llab-quvvatlab kelishgan. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Din ishlari bo'yicha qo'mitaning tegishli xulosasiga ko'ra, noqonuniy guruh a'zolaridan ashyoviy dalil sifatida olingan materiallar Hizbut Tahrir diniy ekstremistik tashkilotiga tegishli bo'lib, ularda xalifalik davlati tuzishga hamda amaldagi davlat tuzumini konstitutsiyaga xilof tarzda o'zgartirishga qaratilgan g'oyalar mavjudligi aniqlandi. Shuningdek, Telegram messenjeridagi yopiq kanalga a'zo bo'lib, undagi Hizbut Tahrir tashkilotiga tegishli materiallar bilan muntazam tanishib borishgan. Ta'kidlash lozimki, guruhning 1971-yilda tug'ilgan a'zosi ham muqaddam Hizbut Tahrir tashkilotidagi ishtiroki uchun 23 yillik jazo muddatini o'tab, 2024-yilning aprel oyida ozodlikka chiqqan bo'lsa, boshqa bir a'zosi esa firibgarlik bilan bog'liq jinoyati uchun umrining ma'lum bir qismini panjara ortida o'tkazgan shaxs hisoblanadi. Olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida guruh yetakchisi bir necha yillar davomida o'z yoniga avval sudlangan shaxslarni to'plab, atrofdagilarda shubha uyg'otmaslik uchun choyxonalarda osh bahonasida yig'ilib, qo'shtirnoq ichida ilm o'rganish bilan hamda taqiqlangan diniy adabiyotlar va qo'lyozmalarni tarqatish bilan shug'ullanishgan. Hozirda mazkur shaxslarga nisbatan Jinoyat kodeksining 159, 244 prim 1 va prim 2 moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanildi.